harakatsizlik. Bugungi pandemiya davrida salomatligimizni mustahkamlash juda muhim. Poytaxtimizda joylashgan Lal Bahadur Shastri nomidagi Hind madaniyati markazi ham aynan salomatlikni mustahkamlash borasida samarali ishga qo'l urdi. Xabaringiz bor, Hindiston, Pokiston va Bangladeshda 21 iyun xalqaro yoga kuni sifatida nishonlanadi. Yurtimizda faoliyat yuritayotgan Hind madaniyati markazi ana shu munosabat bilan ezgu maqsadga yo'naltirilgan salomatlik oyligini tashkil etgan edi. Bugungi dasturimizda hindlar tomonidan masofaviy tarzda tashkil etilgan yoga karvon yo'llarida deb nomlangan salomatlik tadbiri haqida so'z yuritamiz. मेरी हार्दिक शुभकामनाएं आज अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है biz hindlar har yili O'zbekistonda 21-iyun kunini xalqaro yoga kuni sifatida keng nishonlar edik. Ma'lumki, hozirgi pandemiya davrida albatta buning iloji yo'q. Shuning uchun markaz tomonidan iyun oyining 1-sanasidan to 21-sanasigacha masofaviy salomatlik kunlari deb e'lon qildik. Hamda Hindistondan tashrif buyurgan yoga ustalari ishtirokida yoga o'quv mashg'ulotlarini olib bordik. Men o'ylaymanki, hozirgi pandemiya davrida odamlar o'z salomatligini mustahkamlash va immun tizimini mustahkamlash maqsadida sport va badan tarbiya bilan shug'ullanishlari kerak. Yoga esa organizmni sog'lomlashtirish bo'yicha noyob tizimdir. U ichki garmoniyani topish va barcha organlarning ishini yaxshilash imkonini beradi. Yoga falsafasi zararli odatlardan qutulish va sog'lom turmush tarzini yaratishga yordam beradi. Hind madaniyat markazi tomonidan masofani saqlagan tarzda tashkil etilgan yoga o'quv mashg'ulotlaridan ko'zlangan maqsad ham ayni insonlar salomatligini mustahkamlashga qaratilgan. Yoga kafi prasidd hai. Biz yoga oyligini yoga karvon yo'llarida deb nomladik. Bunda juda katta ma'no mujassam. Chunki yoga mashg'ulotlari qadimdan Hind o'lkasida paydo bo'lib, u hozirgi davrda deyarli ko'plab mintaqalarda salomatlikni mustahkamlash va xotirjamlikka erishish maqsadida bajarilib kelinadi. Aslida yoga nafaqat mashqlar jamlanmasi, bu inson dunyoqarashini ijobiy tomonga o'zgartiruvchi muhim falsafa sanalib, hayotning barcha sohalariga kira oladi. Yoga bilan shug'ullanish jarayonida siz o'zingizni turmush tarzingizni unga bo'ysundirasiz, jismingiz va ongingizni uyg'unlashtirasiz. Yoga ustasi Prasabh Manu mana shu oy davomida Andijon, Qo'qon shaharlarida bo'lib, masofaviy tarzda yoga haftaliklarini tashkil qildi. Maqsadimiz hozirgi pandemiya davrida insonlar salomatligini mustahkamlash va immunitetini oshirishdan iborat edi. O'ylaymizki, mana shu qisqa fursat ichida anchagina yurtdoshlarimiz o'z salomatliklarini mustahkamlab olishdi. Nosh daru hai.
Comparatively when you speak about like so many people Hozir odamlarning tabiatga bo'layotgan shafqatsiz munosabati ekotizim musaffoligiga anchayin salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Bizni o'rab turgan biosfera zaharli moddalar natijasida sekin-asta yemirilib borish xavfida. Havoning ifloslanishi esa o'z o'rnida turli kasalliklarni keltirib chiqarmoqda. Ayniqsa odamlar orasida nafas yo'llari xastaliklari ko'payib boryapti. Yoga bilan shug'ullanishning salomatlik uchun foydali tomoni shundaki, u nafas yo'llari kasalliklari bilan aziyat chekayotgan insonlarni sog'ayishiga yordam beradi. Masalan, yoga mashqlarida nafas ham asosiy o'rinda turadi. Harakat bilan mutanosib tarzda chuqur va uzoq nafas olinadi va ushlanadi. Bundan 1 yil oldin oldimga bolaligidan nafas olish yo'llarida burun sohasida yuzaga kelgan kasallik bilan og'rigan bir kishi yoga bilan shug'ullanish uchun keldi. Uchramagan shifokori qabul qilmagan dorisi qolmabdi, ammo hech biri samara bermagan. Men u bilan shug'ullana boshladim. Ishonasizmi? Uning muntazam yoga bilan shug'ullanishi natijasi u nafas va burun yo'llaridagi xastalikdan qutuldi. Demoqchimanki, inson bir nimaga ishonib, astoydil intilsa, albatta murodiga yetadi. Yoga harakat, harakat va yana harakat demakdir. Jismoniy barkamollik, ruhiy tetiklik va xotirjamlik sizni tark etmasligini, stress, charchoq va tushkunlikdan xalos bo'lishni istasangiz, siz ham o'zingizda kundalik yoga mashqlarini sinab ko'ring. Qani, hozirdanoq bizga qo'shiling. Teletomoshabinlarimizga yanada ko'proq ma'lumot berish maqsadida yoga tarixiga to'xtalib o'tamiz. Yoga hindlarning qadimdan shug'ullanib keladigan sport turlaridan biri. U sanskritcha so'z bo'lib, tarjima qilinganda birlashish, muloqot ma'nolarini anglatadi. Shuningdek, inson ruhiyati va fiziologiyasining boshqarish ta'limoti va metodi deb ham yuritiladi. Yogada jismoniy mashqlar tizimi ishlab chiqilgan va organizmning nafas olish hamda boshqa fiziologik funksiyalarni boshqarishda insonda xohlagan ruhiy holatni vujudga keltirishi bilan ahamiyatli. Ushbu murakkab mashg'ulot bundan miloddan avvalgi 2-chi asrlarda Hind faylasufi Patanjali tomonidan asos solingan bo'lib, u bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotmasdan kelmoqda. Isi tarah se bhakti ibodat Yoga Hindistonning qadimiy madaniy meroslaridan biridir. Ajdodlarimiz yoga mashqlari orqali uzoq umr ko'rishga, ichki xotirjamlikka erishganlar. Ular yogani aqliy intizomga ega deb bilganlar. U bilan hamnafas yashash odamlardagi nopoklikni yo'q qilib, samimiy tuyg'ularni ko'paytirishiga ishonishgan va bunga erishgan ham. Yoga bilan shug'ullanish jinsi va dini ijtimoiy kelib chiqishdan qat'i nazar barcha insonlar uchun foyda beradi. Yoga mashqlari turlarga bo'linadi. Biz taqdim etayotgan mashqlar esa salomatlikka va ichki xotirjamlikni mustahkamlaydigan turlarga sanaladi. Comparatively when you speak about like so many people see Yoga bu jismoniy mashqlar bo'lib, qadim zamonlardan beri odamlar qattiq va qat'iy deb tanilgan mashqlarni bajarish bilan shug'ullanishadi. Yoga sekin harakatlanish va barqarorlik ritmik tuzilishiga qaratilgan bo'lib, bu yerda tana shakliga va muayyan a'zolarni joylashtirilishiga qaratiladi. Bu shuni anglatadiki, shaxsning aqliy jihatlari juda ko'p jalb qilinadi. Bu esa aqlni yanada barqarorlashtiradi. Bundan tashqari quvvat yoga ham bor. U kuchli tezlik demakdir. Bu usul tanani jismoniy jihatlarini ta'minlashga yordam beradi. Ushbu turdagi yoganing foydasi shuki, inson tanasini mos va barqaror bo'lishini ta'minlaydi. Bilasiz, Hindiston juda katta mamlakat. O'lkada turli din va mazhablarga e'tiqod qiladigan insonlar istiqomat qiladi. Ularning deyarli ko'pchiligi yoga bilan shug'ullanishadi. Ota-onalar bolalariga juda yoshligidan yoga sirlaridan voqif qilishga harakat qilishadi. Yana shuni alohida aytish joizki, hindlar orasida yogani mukammal egallagan yoga ustalari ham ko'p.
Yoga mashg'ulotini boshlagan kunimdagi ilk hayajonimni hech yodimdan chiqarmayman. Markaz binosida joylashgan yoga zali o'zbeklar bilan to'lgan. Sekin eshik tirqishidan mo'ralab ketaman. Keyin fikrim va his-hayajonimni jilovladim-da, dadillik bilan mashg'ulot xonasiga kirib keldim. Qatnashuvchilarning tilini tushunmasam-da, o'sha kunini o'zidayoq, ya'ni ilk mashg'ulotimdanoq ular bilan dildan yaqin bo'lib oldim. Chunki do'stlikni istaganlar uchun til emas, dilning yaqinligi ustun ekan. Bugungi zamonaviy tibbiyot insonning ichki organik salomatligi tananing tashqi rivojlanishi bilan bir qatorda asosiy ahamiyatga ega ekani haqidagi fikrlarni ilgari surishmoqda. Bunday fikr aslida minglab yillar ilgari qadimgi yoga ustalari tomonidan amalga oshirilgan edi. Yoga amaliyoti ilm-fanning muhim poydevoriga ega. Yoga bilan shug'ullanish tanadagi qon aylanish tizimini tezlashtiradi, tanadagi toksinlarni yo'q qilish uchun xizmat qiladi. Shuningdek, biz targ'ib qilayotgan yoga mashqlari orqali asab tizimiga ham kuchli ta'sir yetkazilib, tanani tinchlantirish xususiyati kuchayadi. Mushaklar faoliyati bilan bog'liq bo'lgan mashqlarda esa barcha suyak va to'qimalar o'zini tiklaydi. Shuningdek, yoga mashqlarini muayyan ketma-ketlikda bajargan ma'qul. Chunki har bir mashq bir-biriga uzviy bog'liq bo'lib, birinchisini bajarmay, ikkinchisiga o'tib bo'lmaydi. Muhimi, ular orasidagi tartibni yo'qotmaslik kerak. Mashg'ulotlardagi birinchi mashq shavasan deb ataladi. U qolgan mashqlar orasida tanaffus qilish uchun takror bajarish mumkin bo'lgan eng muhim harakatlardan biridir. Bundan tashqari, naukasan, pavan muktasan, Dhanurasan va Chakrasan deb nomlanuvchi bir qancha foydali mashq turlari ham mavjud. Yoga mashqlarini bajarish uchun eng munosib vaqt bu ertalab nonushta boshlanmasdan oldingi vaqt sanaladi. Bu paytda odam tanasi va ruhi xotirjam va sokin bo'ladi. Barcha yoga o'qituvchilari muvozanatli parhezni taklif qilishadi. Chunki yoga mashqlari va ovqatlanish oralig'i 4 soatni tashkil qilish kerak. Meni salomatlik va immun tizimini mustahkamlashga qaratgan mashqlarim bir qarashda oddiy ko'rinsa-da, biroq salomatligimiz uchun juda foydali bo'lgan harakatlardan tashkil topgan. Men ko'rsatayotgan mashqlar yoshlar va keksalar uchun mo'ljallangan bo'lib, har kim ixtiyoriy tarzda bir kunda 1-2 marta faqat ertalab va kechqurun takrorlashi mumkin. Chunki har bir mashq bir-biri bilan uzviy bog'liq. Birinchi mashqni bajarmasdan ikkinchisiga o'tib bo'lmaydi. Mashg'ulotlar avvaliga sodda ko'rinishda boshlanib, keyin murakkablasha boradi. Eng qizig'i shundaki, mashg'ulotlar qancha murakkablashib borgan sari, salomatligingiz tiklanib, o'zingizni yengil his eta boshlaysiz. Mashg'ulotlar tugagach, hech qanday charchash yoki tanangizda og'riq sezmaysiz. Biz hayotimiz davomida katta-kichik muammolarga, turli asab buzarliklarga duch kelamiz. Buning oqibatida esa stress, ruhiy tushkunlik va ishga layoqatsizlik kabi noxush holatlar yuzaga keladi. Ana shunday holatlardan chiqib ketish, o'zimizni qo'lga olish esa har doim qo'limizdan kelavermasligi mumkin. Bunday vaziyatlarda esa kundalik yoga mashqlari bizga yordamga keladi. Shaxsan men shu yoshda ham yoga bilan muntazam shug'ullanaman va bunday vaziyatlarga deyarli e'tibor ham bermayman. Ma'lumki, bugungi davr rivojlangan mamlakatlarning ko'pchiligiga aholi salomatligida gipokineziya, ya'ni kam harakatlik kasalligi xavf solmoqda. Bu esa insonlarning ham ruhiy, ham jismoniy salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. Yuqorida aytib o'tilgan ruh va jismning uyg'unligini ifodalovchi yoga mashqlari bu kabi holatlardan xalos bo'lishda asqotadi deb o'ylayman. Chunki Hindistonda deyarli barcha kishilar yoganing salomatlikka katta ta'siri borligini juda yaxshi bilishadi va salomatligini mustahkamlash uchun muntazam shug'ullanishadi. Chunki yoga mashqlarining ahamiyatli jihati shundaki, har bir mashq tanamizning qaysidir a'zosiga aynan ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, yoga mashqlarini bajarish uchun pul sarflab sport zallari yoki fitness klublarga borish shart emas. Uni uy sharoitida ham bemalol bajarish mumkin. Yoga mashqlari samarali natija berishi uchun ular
ishlarini chin dildan faqat yaxshi narsalar haqida o'y xayol surib bajarish kerak xolos. Bu ham yoga ta'limotining bir o'ziga xos siri. Ta'kidlangandek, yoga maktabi ijodkorlari turli mashqlar yordamida inson ruhiyatini, ma'naviyatini, fikrlash tarzini o'zgartirish mumkin degan g'oyani bayon qiladilar. Hatto turli mashqlar yordamida insonda xayrxohlikka, ezgulikka, yaxshilikka intilish kabi oliy janob xislatlarni shakllantirish mumkin deb hisoblaydi. Salomatlik oyligi tashkilotchilaridan sanalgan Prosap Nanunning olib borayotgan faoliyatidan shu ma'lum bo'ldiki, uning yurtimiz haqidagi taassurotlari bir olam. Hatto u ikki xalqning milliy o'yinlarida juda ko'p o'xshashliklar borligini ta'kidlaydi. Men 3 yillik kuzatishlarim natijasida har ikki mamlakatning sport sohasida ko'pgina o'xshash jihatlar borligini sezdim. O'zbeklar ham juda san'atsevar ekan. Salomatlik oyligida Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan muqaddas diyor Andijonda va Qo'qon kabi shaharlarda bo'lib, o'zbek do'stlarimizga yoga o'quv mashqlarini o'rgatdim. Bu ikki shahar va uning odamlari menda juda yaxshi taassurot qoldirdi. Yoga mashqlarini juda tez o'zlashtirishi va uning har bir harakatini diqqat bilan bajarib o'zlashtirib olishi hayratimni oshirdi. Qisqa vaqtdan unumli foydalanib, tarixiy obidalarni ham sayohat qilishga fursat topdim. Ko'hna tarixdan so'zlovchi inshootlarni tomosha qilar ekanman, xayolimga Boburiylar Toj Mahalning siyratini ushbu inshootlardan olganiga, ularning qanchalik yuksak didli ekaniga yana bir bor amin bo'ldim. Markazimiz tomonidan o'tkazilgan yoga oyligini har ikki mamlakatning madaniyatlar almashinuvi ham bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yoga o'quv mashg'ulotlari davomida madaniyat markazining raqs murabbiyi Simriti xonim ham raqs bo'yicha mashg'ulotlar olib bordi. Raqs harakatdan iborat, demak u ham salomatlik uchun juda foydali. Aslida hind milliy raqslaridagi harakatlar yoga bilan uzviy bog'liq. Men ham yoga kunlari munosabati bilan hind raqs san'atiga qiziqqan muxlislarimiz uchun onlayn o'quv mashg'ulotlari o'tkazdim. Hind raqslaridagi uncha murakkab bo'lmagan asosiy holatlarga to'xtalib, o'rgatishga harakat qildim. Hind raqslarida butun tana harakatlanadi. Go'yoki badan tarbiya deysiz.
Hindistonda raqs maktablari juda ko'p. Har bir hududning o'ziga xos raqs harakatlari va musiqalari bor. Ular turlicha bo'lsa-da, biroq barchasida butun tana harakatlanadi. Aslida raqsni sportning bir turi sifatida e'tirof etsa ham bo'ladi. Chunki bel, yelka va qo'l harakatlari orqali umurtqa kasalliklarini davolash mumkin. Men raqs o'qituvchisi bo'lganim sabab deyarli har kuni mashg'ulotim mobaynida harakatdaman. Shu paytgacha biron marta sog'lig'imda muammo bo'lib, shifokorga murojaat etmaganman. Demak, raqs ham yoga singari salomatlik uchun juda foydali. Kezilgan salomatlik tadbirida to'g'ri ovqatlanish masalasiga ham alohida to'xtalib o'tildi. Yurtimizda istiqomat qilayotgan hind ayollari tomonidan immun tizimini mustahkamlovchi xushbo'y ichimliklar mavzusida suhbat ham uyushtirildi. Aziz teletomoshabinlar, biz hind choyi haqida ko'p va xo'p eshitganmiz, ammo uning tayyorlanish jarayonini bilmaymiz. Bugun bizga Adiya hamda Priya uning tayyorlanish jarayonini ko'rsatib beradilar. Hindistonda choy ob-havoga qarab turli ko'rinishlarda tayyorlanadi. Masalan, issiq kunlari ziravorli, sovuq kunlari esa zanjabil solingan sutli choy iste'mol qilinadi. Biz hozir sizlarga kun sovuyotgani bois zanjabil solingan sutli choy damlashni ko'rsatamiz. Buning uchun bizga maydalangan zanjabil, sut, suv, tabga qarab tuz yoki shakar kerak bo'ladi. Unda boshladik. Hindistonning asosan qaysi hududlarida choy yetishtiriladi? Asl hind choylari Assam va Oti viloyatlarida yetishtiriladi. Bu ikki hudud aholisining asosiy mahsuloti choy yetishtirish sanaladi. Nokamtarlikka yo'ymang-u, Assam va Otida yetishtiriladigan choylar dunyodagi eng sifatli va xushxo'r choylardan biri sanaladi. Zanjabil juda foydali. Uni biz hindlar ko'pgina kasalliklarni davolashda va oldini olishda ishlatamiz. Ayniqsa u sut bilan qo'shilib iste'mol qilinganda foydalilik jihatlari yanada ortadi. Muhtaram teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, qo'limizda hindcha zanjabildan tayyorlangan choy. Tatib ko'ramiz. Hammaga yoqishi aniq. Qo'linglar dard ko'rmasin.
21-iyun xalqaro yoga kunining yakuniy bosqichi Lal Bahadur Shastri nomidagi Hind madaniyat markazida o'tkazildi. Tashkil etilgan kichik tadbirda Hindistonning O'zbekistondagi favqulodda muxtor elchisi janob Santosh Jha so'zga chiqib, O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi do'stlik, birodarlik rishtalari qadimdan mustahkam ekani va hozir ham bu aloqalar bardavomligi haqida alohida to'xtaldi. O'zbekiston Hindiston mamlakatlari o'rtasidagi madaniy iqtisodiy aloqalarda maqtansa arzugulik ishlar amalga oshirilyapti. Ayniqsa tibbiyot, iqtisod, madaniyat sohalarida samarali hamkorliklar yo'lga qo'yilgan. Har yili Hindistondan tashrif buyurgan tibbiyot xodimlari tomonidan bepul jarrohlik amaliyotlari o'tkaziladi. Kino san'ati oyliklari tashkil etiladi. Shuningdek, O'zbekistonning turli viloyat va tumanlarida tashkil etilgan yoga haftaliklari ham so'zimizni isbotlab turibdi. Men xohlardimki, o'zbek va hind yoshlari o'rtasidagi do'stlik, birodarlik rishtalari yanada mustahkamlansin. Har ikki mamlakatning madaniy, iqtisodiy aloqalari bardavom bo'lsin. Tashkil etilgan salomatlik oyligi orqali men bilan birga yoga mashg'ulotlarida ishtirok etgan odamlarning salomatligini mustahkamlash va ruhiy xotirjamlikka erishtira olgan bo'lsam, o'zimni juda baxtiyor sezaman. Bu yil COVID-19 pandemiya sabab yoga oyligi masofaviy tarzlarda kam odam ishtirokida o'tkazildi. Men keyingi yilgacha bu virus yo'qolib, biz keng omma oldida yoga mashg'ulotlarini keng maydonlarda muxlislarimiz ishtirokida o'tkazishdan umid qilib qolaman. Biz yoga o'quv mashg'ulotlari bilan bir qatorda uni odamlar mustaqil o'rganishlari uchun o'quv dasturi ham ishlab chiqdik. Ular kitob va CD disklar tarzida tayyorlandi. O'zini salomatligiga befarq bo'lmagan va sog'lom turmush tarzini yanada mustahkamlamoqchi bo'lgan insonlar bemalol ulardan foydalanishlari mumkin. Men yana shuni alohida ta'kidlashni istardimki, o'zbek va hind xalqlarining tili, dini boshqa bo'lsa-da, ular samimiyligi, insonparvarlik fazilatlari bilan bir-birlariga juda yaqin. Yoga mashqlarini bajargan va salomatlik oyligida ishtirok etganlarning barchasiga chin dildan tashakkur aytaman. O'zbekiston Hindiston do'stlik aloqalari abadiy bo'lsin. Chin insoniy fazilatlar tarannum etiladigan bunday tadbirlar farovonlik hukm surgan yurtimizga juda yarashadi. Chunki tantanalarda do'stlar bilan yutuqlarimizni baham ko'ramiz. Eng aziz qadriyatlarimizdan namoyish etib, ular baxsh etadigan quvonchdan birdek yayraymiz. Bizning milliy xususiyatlarimiz mana shunday bag'rikenglik tamoyillari bilan bog'lanib ketgan. Turli millat vakillariga hurmat, ular bilan bahamjihat yashash azaldan shuurimizda mujassam. Bunga o'tkazilgan do'stlik va salomatlik tadbirlari orqali yana bir karra amin bo'ldik.